kimyo fanidan dtm 2019 mavzulashtirilgan tesla to'plami kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari mavzusi 4 misol bariy gidroksid va mol miqdorda nitrat kislota ta'sirlashuvidan olingan tuz molekulasi tarkibidagi atomlar sonini aniqlang demak ikkita modda reaksiyaga kirishibdi. bittasi asos bu bariy gidroksid, bari ikki va ikkita osh saqlaydi bu bilan reaksiyaga kirish kerak nitrat kislota va yana bitta narsa aytilgan bizga nitrat kislota mol miqdorda ya'ni ko'p degani nitrat kislota bari gidroksidga nisbatan ortiqcha miqdorda olingan yozib qo'yamiz Xo'p, reaksiya qanday borishi mumkin asoslar va kislotalar o'rtasida reaksiya demak neytrallanish reaksiyasi boradi ya'ni kislotalar o'zidan vodorod chiqaradi va gidroksidlar o'zidan osh chiqaradi vodorod va oash ikkalasi birikishi natijasida demak h vodorod protoni va nima oshni kasioni anioni birikadi o'zaro va mana shu yerda hosil bo'ladi suv ash osh demak shunaqa reaksiya boradi asosan va qolgan qoldiqlar kislota qoldig'i va a, demak metal o'zaro birikib tuzni hosil qiladi ho'p bu yerdagi reaksiyadan demak aniqlashimiz kerak oldin qanaqa tuz hosil bo'lishini birinchi navbatda ho'p asoslar bilan kislotalar reaksiyaga kirishganda nordon tuzlar hosil bo'lishi mumkin asosli tuzlar hosil bo'lishi mumkin o'rta tuzlar hosil bo'lishi mumkin nordon tuz bu tarkibida vodorod saqlaydigan tuzlar asosiy tuz esa tarkibida oash saqlaydigan gidroksid tuzlar gidro tuzlar bo'lsa bu, bu nordon tuzlar va o'rta tuzlar ya'ni o'sha ohash ham vodorod ham saqlamaydigan o'rta tuzlar bu yerda qanaqa tuz hosil bo'ladi ho'p o'zi umuman bariy gidroksid va nitrat kislota ishtirokida necha xil reaksiyalar bo'lishi mumkin birinchisida demak bitta h bilan bitta OH o'zaro neytrallansa bitta suv hosil bo'ladi va nima qoladi bitta gidroksid qoladi bariy OH, va bariyni bitta valentligi ochiq qoldi o'sha ochiq qolgan valentligiga nitrat kislota qoldig'i kelib o'tiradi va bu bi yerda birinchi bosqich reaksiyani birinchi bosqichi shunday yakunlanadi Bolada, bu yerda asosli tuz hosil bo'ladi bari gidrokso nitrat bu tuzni nomi va agar nitrat kislota mol miqdorda ortiqcha miqdorda bo'lsa hosil bo'lgan mana bu asosli tuz yana kislota bilan ta'sirlashadi kislota bilan yana ta'sirlashadi va yana bitta h bu yerdagi mana bu h mana bu yerdagi oh bilan demak ta'sirlashadi o'zaro chunki hali to'liq neytrallangani yo'q oxirigacha ohash qolgan edi o'sha uchun yana bitta suv chiqadi va o'rta tuz hosil bo'ladi bayri nitrat hosil bo'ladi endi agar nitrat kislota ikki asosli yoki ko'p asosli kislota bo'lganda edi reaksiya yana davom etgan bo'lardi va natijada nordon tuz hosil bo'lardi lekin nitrat kislota bir asosli bo'lganligi uchun reaksiya boshqa davom etmaydi va nitrat kislota va bariy gidroksidni orasida mana shu ikkita tuz hosil bo'lishi mumkin bizani oladigan variantimizda nitrat kislota mol miqdorda ya'ni ortiqcha miqdorda va bu yerda mana bu oxirgi bosqichdagi mana bu tuz hosil bo'ladi ya'ni bariy nitrat hosil bo'ladi demak bizaga so'rayotgan savol a, tuz molekulasi tarkibidagi atomlar sonini aniqlang demak atomlar sonini aniqlaymiz nitrat qoldig'ida to'rtta atom bor va nitrat qoldig'idan ikkita bor mana bu yerdagi indeks ikki turibdi nitrat qoldig'ini qavzga olib indeksga ikki qo'yilgan bu ikkita nitrat qoldig'i borligini bildiradi va sakkizta atom mana bu yerda bitta uchta to'rtta ikkita bo'lgani uchun bu yerda sakkizta bo'ldi sakkizta atom nitrat qoldig'ida bor va plyus bitta bariyda bor hammasi bo'lib demak to'qqizta atom bor bu bizaga s javobga to'g'ri kelyapti